Bu yoqqa keling. Men sizga bu ishni qiling deb necha marta aytdim. Qilmadingiz. Paynet ilovasida ayrim o'zgarishlar, obnovleniyalar, yangilanishlar bo'ldi. Bu obnovleniya buguncha ham qilmadingiz, bo'lgandan keyin ham qilmadingiz. Men sizni foydangiz uchun o'rgatdim. Yana bir marta o'rgataman. Diqqat bilan videoni oxirigacha ko'rib o'rganib oling. Hozir men o'rgatadigan narsalarni qilsangiz, qancha pulni asrab qolasiz, ham qancha pulni qo'lga kiritasiz. Yana bir marta diqqat bilan o'rganib oling. Paynet ilovasida mana bunaqa o'zgarishlar, obnovleniyalar bo'lib, QR kodda to'lov qilish, cashback, tangalar. Men aytmoqchi bo'lgan narsa hozir cashback va tangalar haqida. Har oyning boshida mana bu yerda tangalar bo'limiga kirasiz. Tangalar bo'limida sizga 3 million so'mgacha komissiyasiz o'tkazmalar ulashni bossangiz kifoya. Mana, ulandi. Paket ulandi deb chiqyapti. Mana bu yerda limitni oshirish degan yozuvni ko'ryapsiz, to'g'rimi? Limitni oshirib, agar sizga 3 million yetmasa, 250 ta tangaga almashtirib olasiz 1 million so'mgacha. Yana qo'shimcha yoki 500 ta tanga bilan 2 milliongacha tanga pul o'tkazmalarini. Endi esa biz mavjudlari bo'limiga kiramiz va bizga cashback. Har bir kommunal to'lovlarga cashback beradi bizga. 2% gacha. Buni ham ulab olamiz. Bizga foydasi tegsa tegadi, zarari yo'q. Mana ulash. Paket ulandi. Bo'ldi, bu yog'i EV obunalari, bular endi o'zingizga kerak bo'lsa foydalansangiz o'tkazib olishingiz mumkin. Mana bu tangalarni qaydan yig'aman degan savol paydo bo'ladi. Siz o'tkazmalar, kommunal to'lovlar uchun to'lov qilasiz, o'shaning evaziga bular paydo bo'ladi. Hech qanday rasxodsiz paydo bo'ladi va shunchaki foydalanasiz. Mana bular uchun. Cashback va komissiyasiz pul o'tkazmalari uchun. Paynet ilovasi haqidagi qulayliklar haqida ikkinchi videom bu. Hali ham qilmang, maylimi? Qancha kishiga o'rgatdim, ey. Shuncha videoni necha kishiga ko'rishni tavsiya qildim. Baribir ham qilmagan. Chunki men ko'chada yuraman, savdo-sotiqda yuraman. Paynet ilovasi orqali menga pul o'tkazadi. Qarasam, 1% komissiya bilan pul o'tkazayotgan bo'ladi. Shu baraka top ko'r, shu pul o'zingga qolsin. Bir harakat qilib ko'r. Men yetkazishlar o'rgan bo'ldi, xolos, tamom. Shuncha foydali ma'lumotni ko'rib, o'rganib ham like, podpiskani bosmasangiz uyat bo'ladi, do'stlar. Qani, tanqillatib bosib qo'ysangiz bo'ldi, xolos, sizdan hech narsa ketmaydi. Rahmat kuzatganingiz uchun.